fermerlikni kasb qildingmi daromad olishing shart degan ibora hech kimga begona bo'lmasa kerak zero bugun buning uchun barcha imkoniyatlaru imtiyozlar ham yetarlicha ammo afsuski besh qo'l barobar bo'lmaganidek ushbu imtiyozlardan hamma ham unumli foydalanavermaydi gap shundaki agrobank aksionerlik tijorat banki bulug'urd tuman filiali tomonidan vazirlar mahkamasining ikki ming yigirma birinchi yil o'n birinchi martdagi bir yuz o'ttizinchi sonli boshoqli don yetishtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan ikki ming yigirma birinchi yil g'alla hosilini yetishtirish bilan bog'liq xarajatlarni moliyalashtirish uchun iqtisodiyot va moliya vazirligi huzuridagi jamg'arma mablag'lari hisobidan bulung'ur tumanida faoliyat yuritayotgan yetti yuz yetti nafar fermer xo'jaliklariga jami yigirma to'rt milliard to'qqiz yuz oltmish sakkiz million so'm imtiyozli kredit mablag'lari ajratib berilgan unga ko'ra qarz oluvchi bug'doyni sotishdan tushgan mablag'lar hisobidan birinchi navbatda g'alla xom ashyosi yetishtirish uchun olingan kredit va unga hisoblangan foiz to'lovlarini so'ndirishi belgilab qo'yilgan biroq bugungi kunda tumandagi bir yuz to'qson beshta fermer xo'jaliklarining ikki ming yigirma birinchi yil g'alla hosilini yetishtirish uchun ajratilgan imtiyozli kreditlar bo'yicha uch milliard besh yuz yigirma sakkiz million so'm asosiy qarz va unga hisoblangan foizlardan sakkiz yuz yetmish olti million besh yuz ming so'm jami to'rt milliard uch yuz to'qson to'qqiz million besh yuz ming so'm qarzdorliklari to'lanmasdan kelinmoqda bu esa o'z navbatida agrobank aksionerlik tijorat banki filialida muammoli kreditlar salmog'ining oshishiga qolaversa resurs taqchilligi kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda blo'ur tuman hokimligida o'tkazilgan muhokamada tuman hokimi samandar astanov tuman hokimining birinchi hamda qishloq va suv xo'jalig masalalari bo'yicha o'rinbosarlari agrobank aksionerlik tijorat banki tuman hamda viloyat filiallari mas'ullari tuman majburiy ijro byurosi rahbariyati tumandagi qarzdorligi mavjud bo'lgan fermer xo'jaliklari raislari taklif etildi tadbir davomida so'z olganlar ushbu qarzdorliklarni bartaraf etish muddatlari allaqachon o'tib ketganligi endilikda sud orqali majburiy undiruvga e'tibor qaratilishi yuzasidan qarzdor fermer xo'jaliklari rahbarlarini ogohlantirishdi natijada qarzdorlikni o'z vaqtida so'ndirmaslik kelgusida fermer xo'jaliklari rahbarlariga nisbatan qonunda belgilangan tartibda jarima va penyalar hisoblanishiga hamda davlat bojlari hisoblanishiga olib kelib to'lovlar miqdori oshib borishiga bu esa o'z navbatida majburiyatlarni bajarishni unutgan fermer xo'jaliklari rahbarlarining zarariga ishlashi tushuntirildi va bu borada kunlik monitoring yo'lga qo'yilishi ta'kidlandi